Assalomu alaykum, qadrli talabalar. Qadrli talabalar, demak, o'sha jadval bo'yicha soat 13:00 da seshanba kunlari mana 4-chi parada TVA 4, TVA 5, TVA 6 guruhlariga oliy matematikadan, demak, ma'ruza mahsulotlari bo'ladi. Xudo xohlasa shu ma'ruzalarni birgalikda olib boramiz. Demak, birinchi darsimiz bo'lgani uchun, demak, ozgina 1-2 minut tashkiliy masalalar ketadi, lekin hammasini keyingi safardan xudo xohlasa hammasi joyida bo'ladi. Endi qadrli talabalar, demak, bu sizlarni avvalo shu talabalik baxtiga musharraf bo'lganlaringiz bilan tabriklayman, omad tilayman. Ishlaringizga muvaffaqiyat. Bu nima deydi? Ilm olish ham bu mashaqqatli mehnat. Mashaqqatli mehnat. Shuning uchun bu yerda sizlarga omad va sabr, chidam tilayman. Demak, o'ylaymanki, demak, mehnat bo'lsa, to'g'ri niyatlar pok bo'lsa, ulug'vor bo'lsa, hammasi joyida bo'ladi. Xo'p, demak, bugungi darsimiz, demak, mavzusini mana ekranda turibdi. Ekran ko'rinyaptimi ekran sizlarga? Ko'rinyapti. Tovushim ham eshitilyapti? Ha, demak, ketdilar chiqib. Sizlardan iltimos bo'ladi. Qo'lqirg'onlikka. Qo'shimcha malayni mikrofonlarni o'chirib qo'yasizlar, dars paytida xalaq bermaslik uchun. Keyin darsdan keyin gaplashib baqlaverasizlar. To'qlama qachon bo'ladi? Endi navbatlar hammasi bilan. Hozir sekin nima bilan maqsad leksiyamiz paytida mikrofonlar o'chirib qo'yinglar, darsni oxirida yoqasizlar, chunki xalaq bermasin qo'shimcha tovushlar. Hop. Qandaydir savol bo'ldimi? Yo'qlama dars tugagandan keyin bo'ladimi? Dars boshlanish oldidan. Yo'qlama, endi bizda chat bor. Chatga yozib qo'yinglar, men familiyalaringizni yozib qo'yinglar, o'sha chatda o'zi kelaveradi avtomatik. Keyin men dars tugagandan keyin bu dars yozilyapti bizda, men o'sha yerdan bilib olaman kim kirganligini. Shuna qilsak to'g'ri bo'ladi, chunki yo'qlama qilib vaqt sarflashga arzimaydi. Tushunarlimi? Chatga familiyangizni yozib yuborsangiz, u mavni o'sha bo'yicha qo'yib olaveraman. Chat qaytdingcha. Telegramda gruppadami? Bor, bor, ha. O'sha mana shu yozayotgan joylaringizda qarasangiz, o'sha yerda mana tepada Zoomga kirgan paytlaringizda uchastniki bor, keyin mana uchastniki deganiga kirsangiz, uchastniki deganiga kirsangiz. O'sha yerda mana hozir tak. Topdingizmi? Ha. O'shanga yozib yuborsangiz, familiyangizni yozib qo'ysangiz, men maqlayveraman. Buni keyinchalik yana bir izga tushirib olamiz. Xo'p, qadrli talabalar, endi savollar bo'lsa oxirida, masalan, ma'ruzani tugatgandan keyin gaplashganimiz ma'qul yoki Telegram kanalida gaplashganimiz ma'qul. Hozir endi asosiy ishga o'tsak. Demak, mana shu kunlari, mana shu vaqtda bizda ma'ruza bo'ladi. Birinchi bugungi mavzumiz determinantlar, asosiy tushuncha va ta'riflar. Men sizlardan iltimos qilyapman, agar o'sha tashqarida kimdir ko'chada bo'lsa, mikrofonni o'chirib qo'ysa, bizga tashqi tovushlar xalaqit bermaydi. Tashqi tovushlar xalaqit bermasin deymanda. Endi demak, asosiy tushuncha va ta'riflar, determinantlar xossalari, determinantlarni hisoblash. Asosan biz sizlar bilan ikkinchi va uchinchi tartibli determinantlarni ko'rib chiqamiz avvalo. Undan keyin determinantlarning asosiy xossalari, determinantlarni hisoblash usullari to'g'risida bugun, demak, fikr olib boramiz. Ma'ruza bizda oliy ta'limda darslar hozir ikki turda, ikki ko'rinishda bo'ladi. Demak, ma'ruza hamda amaliyot darslari. Mana shu darsimizdan keyin soat 14:30 da TVA 5 ga amaliyot darsi ham bo'ladi. Qolgan darslarni, demak, shuna qilib jadval bo'yicha nima qiladi? O'rganib boraverasizlar.
Endi asosiy tushunchalarga o'tadigan bo'lsak, determinantlar bo'yicha birinchi navbatda kelar ikkinchi tartibli determinant bilan tanishib chiqaylik. Ikkinchi tartib determinantni ta'rifini bir ko'rib chiqamiz. Demak, ta'rif. Ikkinchi tartibli determinant ta'rifi. Xo'p, 4 ta sondan tashkil topgan va mana bu ko'rinishga ega bo'lib, ma'lum bir son qiymatga ega bo'lgan ifodaga ikkinchi tartibli determinant deb ataladi. Endi ikkinchi tartibli determinant ta'rifi berayotganda, ayrim adabiyotlarda mana bu ta'rif ham beriladi. Ya'ni determinantning son qiymati quyidagicha aniqlanadigan joydagi mana shu ta'rif ham beriladi. Ya'ni ma'lum bir son qiymatga ega bo'lgan, hamda mana shu ko'rinishi aniqlangan songa ikkinchi tartibli determinant deb ataladi deb degan joyi bor. Endi bu yerda e'tibor bersangiz, demak 4 ta sondan tashkil topgan bu sonlar 2 ta satr va 2 ta ustunni tashkil qiladi. Bu demak determinant bu bir qandaydir son faqat o'ziga xos usulda hisoblanadigan son va uni hisoblanishi mana bu yerda mana keltirilyapti. Mana ikkinchi tartibli determinant birinchi satrda A va B sonlari joylashgan, ikkinchi satrda C va D. Birinchi ustunda A va S, ikkinchi ustunda B va D. Mana shu determinantni qiymati mana bu qoida bilan topiladi. Ya'ni mana bu A ni D ga ko'paytirib, minus B ni C ga ko'paytirganini ayirish kerak. Ya'ni A va D ni ko'paytmasdan B va C ni ko'paytmasdan ayirib olish kerak. Yoki ularni satr va ustunlarini belgilashda qulaylik bo'lishi uchun mana bunaqa ko'rinishda ham belgilasa bo'ladi. Endi bu qoidani bilasizlar. Hozir Zoom'da menga to'xtamasdan mana shu 3ta guruhdan talabalar kiryapti, ruxsat so'rayapti. Men ularga birin maketni ruxsat berib yuboryapman. Shuning uchun cheklanishlar, ozgina chalg'ishlar bo'ladi. Buni tabiiy deb tushunamiz. Endi mana shu qoida hisoblash qoidasi hisoblash. Umuman qiyin emas esda saqlab qolish. Faqat endi qulayligi uchun mana shu satr va ustunlarni belgilash qulay bo'lishi uchun bu yerda mana bu numeratsiya bilan ishlatsa bo'ladi. Ya'ni masalan A11, A12, A21, A22. Bu yerda qulayligi nimadan iborat bu? E'tibor bersangiz, bu yerda o'sha elementlar indekslar bilan quyi indekslar bilan berilyapti. Masalan 1-1 degani birinchi satr birinchi ustunni ko'rsatadi. Shunisi juda qulay. Demak, 1-2 degani birinchi satr ikkinchi ustun. 2-1 ikkinchi satr birinchi ustun. A2-2 ikkinchi satr ikkinchi ustun. Shuning uchun mana shunaqangi belgilash ancha maqsadga muvofiq, sababi quyi indekslar o'sha element joylashgan satr va ustunni ko'rsatib turadi. Demak, mana bu A1-1 va A2-2 joylashgan mana shu qator, Demak, diagonal bosh diagonal deyiladi. Narigisi munisi esa bu yordamchi diagonal deb ataladi. Demak, ikkinchi satr determinantni hisoblash uchun nima qilish kerak ekan? Bosh diagonal elementlarni ko'paytirib, bu ko'paytmadan yordamchi diagonal elementlarni ko'paytmasdan ayirish kerak ekan. Endi albatta bu yerda A1-1, A1-2, A2-1, A2-2lar o'zini ishorasiga ega bo'lishi mumkin. Ba'zilari musbat, ba'zilari manfiy, ichida nollari bo'lishi mumkin. Endi u tabiiy. Endi mana misollarga e'tibor beringlar. Mana masalan, ikkinchi tartibli determinantga bitta misol berilyapti. Mana 1-3 hamda 3-2. Orada hech qanaqa fikrlar, anaqa ishoralar qo'yilmaydi. Mana shu 4 ta sondan iborat bo'lgan ikkita vertikal chiziq orasidagi ifoda, demak, ikkinchi tartibli determinant bo'ladi. O'sha qoida bo'yicha hisoblasak, 12 minus 9, demak, natija 3 kelib chiqyapti. Ikkinchi misol mana nafaqat o'sha determinant elementlari deyiladi bular, mana bu joylashgan elementlar 4 ta son. Ular nafaqat sonlar, balki qandaydir funksiyalar, qandaydir boshqa ma'noga ega bo'lgan kattaliklar ham bo'lishi mumkin. Xususan masalan mana ikkinchi misolda birinchi satrda kosinus fi, sinus fi, ikkinchi satrda minus sinus fi, kosinus fi joylashgan bo'lsa, o'sha qoida bo'yicha agar buni hisoblasak, mana bir natija kelib chiqadi. Chunki kosinus kvadrat fi plus sinus kvadrat doim birga tengligini bilamiz. Xuddi shu tarzda mana bu misolni ham ko'rsangiz, qiymati masalan manfiy chiqyapti. Demak, determinant qiymati manfiy ham bo'lishi mumkin. Mana bu misolga ham e'tibor bersangiz, demak, bu yerda mana 10 bo'lyapti o'sha qoida bo'yicha. Mana bu chiziqlar paydo bo'lyapti, bilmadim nima uchun chiziqlar paydo bo'lyapti. Kimdir nima qilyapti bu chiziqlarni? Endi mana bu 5-chi misolga qarasangiz, bu yerda son bo'lishi shart emas. Bu yerda nafaqat sonlar, balkim qandaydir parametrlar ham bo'lishi mumkin.
parametrlarni ham algebra qoidalari bo'yicha hisoblab javobini chiqarib qo'ysak bo'ladi. Xo'p, endi ikkinchi tartibli determinantlar bilan birgalikda uchinchi tartibli determinantlar ham muhim ahamiyatga ega. Mana ikkinchi ta'rif bu uchinchi tartibli determinantni ta'rifi bo'ladi. Mana shu ta'rifga e'tibor beraylik. Demak, ikkinchi ta'rifga e'tibor beramiz. 9 ta sondan tashkil topgan va qandaydir son qiymatga ega bo'lgan mana bu ko'rinishdagi ifodaga 3-chi tartibli determinant deb ataladi. Endi e'tibor bersangiz, 3-chi tartibli determinant 2-chi tartibli determinantni umumlashtirilgani, sal kengaygan varianti bo'lyapti. Lekin attributlar, tashqi ko'rinishlar baribir bir xil. Ya'ni qaysi ma'nodaki, bu yerda 2 ta vertikal chiziq bor, mana 2 ta vertikal chiziq bor va orada o'sha elementlar joylashgan. Bir narsaga e'tibor berish kerak. Demak, 2-chi tartibli determinantda ham, 3-chi tartibli determinantda ham satırlar soni ustunlar soniga teng. Ya'ni kvadrat ifoda bo'lish kerak. Kvadrat bir jadval desagan bo'ladi, u jadval emas. Kvadrat ifodalik mana shu satırlar soni ustunlar soniga teng bo'lgan ifoda. Endi mana shu ko'rinishdagi 3-chi tartibli determinant deb ataladi. Demak, o'sha nechinchi tartibli bo'lsa, elementlar soni o'sha tartibini kvadraticha bo'lar ekan. Ikkinchi tartibli determinantda 4 ta elementi bor, 3-chi tartibli determinantda 9 ta elementi bor. 3 ta satrdan iborat va 3 ta ustundan iborat. Bu yerda ham o'sha quyi indekslar bilan ishlaganimiz yaxshi. Masalan, elementni joylashgan joyini mana shu indekslar yaxshi ko'rsatib beradi. Masalan, A2 3 nimani ko'rsatadi? 2-chi satr, 3-chi ustun. A3 1-chi, 3-chi satr, 1-chi ustun. Mana shu narsa juda qulay. Ya'ni o'sha indeksga qarab o'sha element qayerda joylashganligini bemalol nima qilish mumkin, topish mumkin. Endi albatta 3-chi tartibli determinantdan bu qandaydir ifodaga qiymatga tegmagan son dedik. O'sha qiymatni topish formulasi qanaqa bo'ladi 3-chi tartibli determinant uchun? U quyidagicha bo'ladi. Mana bu yerda umumiy holda o'sha qoida berilyapti. Ya'ni 3-chi tartibli determinant son qiymati quyidagicha aylanadi. Ya'ni bu yerda 3-chi tartibli determinantning qiymati 6 ta haddan iborat bo'ladi. Shuni birinchi dastlabki 3 tasi musbat, keyingi 3 tasi manfiy bo'ladi. Endi bu qaysi hadlarini ko'paytmasi musbat, qaysinisi manfiy bo'ladi degan savol tug'iladi. Mana ko'ryapsizlar, 3-chi tartibli determinantning qiymatini hisoblashda rosa 6 ta ko'paytma, rosa 6 ta son bilan ishlashga to'g'ri keladi. Dastlabki 3 tasi musbat, oxirgi 3 tasi manfiy bo'ladi. Buni mana bu yerda sxema bor, o'sha sxema bo'yicha masalan mana ko'rsak bo'ladi. Mana masalan shu 3-chi tartibli determinantni hisoblashni mana 3 burchak usuli deyiladi, esda saqlashga qulay. Esda saqlash qulay, mana shu yerda mana shu shakl bo'yicha tushuntirsam bo'ladi. Bu yerda mana qarayapsizlar, 3-chi tartibli determinantda 9 ta elementni nuqtalar bilan berilgan. Mana nuqtalar bilan o'rnida sonlar bor. Xo'p, birinchi qismi o'sha 3 ta musbati. 3 ta musbati, demak, mana bu bosh diagonal deymiz. Bosh diagonalni elementlarni ko'paytirasiz. Mana chiziq bosh diagonal elementlari bu musbat bilan ketyapti. 3 ta ko'paytirasiz. Keyin mana bu yuqoridan parallel 2 ta nuqta olasiz. 2 ta parallel chizig'ini olasiz. Ya'ni mana bu bosh diagonalga parallel 2 ta elementni olib, uni qarshisidagi mana bu 3 bilan birlashtirasiz. Demak, bu ikkinchi musbat xat bo'lyapti. Uchinchi musbat xat mana shu bosh diagonalga parallel 2 ta nuqta joylashganini olasiz hamda uni ro'parasidagi bilan nima qilasiz? Tutashtirasiz. Mana. Shunda jami 3 ta ko'paytma hosil bo'ladi. Har bir ko'paytma 3 dan ko'paytuvchiga ega. Mana bu narsa kelib chiqadi. Mana bu yerdagi mana bu A1 1 ko'paytiruv A2 2 A3 3. Bu bosh diagonal, keyin plusdan A1 2 A2 3. Mana bu parallel va buni ro'parasi. Plus bunga parallel A2 1 A3 2 mana demak 1 3 mana oxirgisini olyapmiz 2 1 3 2 va buni parallel. Shunda mana dastlabki 3 ta hadimiz musbat bo'ldi. Keyingi 3 ta hadimiz manfiy bo'ladi. Uni topish uchun demak anaqa yordamchi diagonal elementlarni ko'paytirishni boshlaymiz. Birinchi mana 3 1 2 2 1 3. Keyin xuddi haligi qoida bo'yicha unga parallel qilib turib, parallel qilib bunaqa deb olamiz, parallel qilib bunaqasini olamiz. Qoida o'sha o'zgarmaydi. Shunda 3 ta had bo'ladi. O'shani sxematik tarzda mana bu yerdan nima qilsangiz yaxshi bo'ladi. Endi bu yerda e'tibor bersangiz
Üçte müsbatlı oldu, üçte manfi oldu. Şimdi kimde bana çizikler çizi yaptı bilmedim. Kimlerdir? Sistem yani uzun mu, yok ki içimizden mi? No, hareket kılamız, bu siz bunlarla karamazsan işimizi demek devam ettirişke. Şimdi şu tarzda, asosan ameliyatta ikinci, üçüncü tartıfı detirmentler bilen biz kupra işleyemiz. Lekin törtüncü, beşinci ve eninci tartıfı detirmentler çünçesi hem kırtısı buladı. Mena xususen törtüncü tartıfı detirmentte tarif uşa oldingi o'xshagan bo'ladi. Demek 16'da sondan tashkil topgan ve qandaydir son qiymatga ega bo'lgan kvadrat ifodaga 4-chi tartibli determinant deyiladi va hokazo. Demek nechinchi tartibli determinant bo'lsa, elementlar soni o'sha tartibini kvadraticha bo'ladi. Masalan, n-chi tartibli determinant to'g'risida ham mana fikr berish mumkin. N-chi tartibli determinantda nechta element bo'ladi? N kvadrat. Mana n-chi tartibli determinant qulayligi shuki, n-chi tartibli determinant yordamida barcha tartibli determinantlar to'g'risida fikrini mulohazalarni berish mumkin. Mana n-chi tartibli determinantga e'tibor beringlar. N-chi tartibli determinant bu yerda albatta n musbat son, musbat butun son. N-ta satr bor. Mana shuni qarayman. N-ta satr bor. Birinchi satr, ikkinchi va hokazo n-chi satr. Hamda n-ta ustuni bor. Birinchi ustun, ikkinchi ustun va hokazo n-chi ustun. Demak, hali aytganimizdek kvadrat ifoda, kvadrat jadval satri n-ta, ustunlari ham n-ta. Mana shunaqangi ifoda n-chi tartibli determinant deyiladi. Endi biz mana ikkinchi bilan uchinchini ko'rdik. Endi 4-chi, 5-chi, 7-chi tartibli determinantlarni qanday hisoblaymiz degan savol bo'ladi. U savolga biz sal kiyroq javob beramiz, chunki yuqori tartibli determinantlar o'sha quyi tartibli determinantlarga kelib keltirilib hisoblanadi. Kelinib hisoblanadi. O'zining qoidalari bor. Bu xossalardan kelib chiqadi. Hozircha 2-chi va 3-chi tartibli determinantni hisoblash qoidasini nima qilishimiz kerak? Yaxshilab eslab qolishimiz kerak. Demak, 2-chi tartibliniki ancha oson. Mana misollar ham berdik. 3-chi tartibliniki biz mana bu yerda mana bu sxema yordamida ko'rsatdik. Yana bir marta shunga qarashimiz mumkin. Demak, 3-chi tartibni topish uchun bosh diagonalni ko'paytiramiz. Mana 1-chi, keyin unga parallel ikkita mana nuqta, ikkita elementni olib 3-chisi bilan ko'paytiramiz. Plusdan bo'ladi. Mana buni ko'paytirib bu bilan plus bo'ladi. Bu 3-tasi plusdan bo'ldi. Minusdan bo'ladi. Yordamchi diagonalni ko'paytiramiz elementlarni. Unga parallel mana buni olamiz. Keyin mana bu parallel 3-tasini olamiz. Shunda 3-ta xat musbat, 3-ta xat manfiy bo'lib. Mana shu narsa bizga 3-chi tartibli determinant nima qiladi? Beradi. Endi buga doir mana misollar berilgan. Mana 3-chi tartibli determinant hisoblashga doir mana misolni ko'raylik. Mana bu yerda mana birinchi misolga qaraydigan bo'lsak, demak, bu yerda mana birinchi satrda 1 2 3, keyin 4 1 2, keyin 5 3 2. Shularning ustunasiga hisoblasak ham bo'ladi. Birinchi ustun 1 4 5, ikkinchi ustun 2 1 3, 3 2 2. Haligi qoida bo'yicha hisoblaydigan bo'lsak, mana 2 chiqadi birinchi elementimiz. Keyingi elementimiz 36. Demak, mana bundan hosil bo'lyapti. Keyingisi mana 20. Bu 3 ta xat musbat. Keyin 3 ta manfiylik. 3 ta manfiylik. Mana minus 15, minus 6. Va natijani arifmetikasini hisoblab qo'yamiz. Endi agarda bu elementlarimiz ichida manfiylari bo'lsa, ularni o'sha ishoralar bilan olib ketamiz. Ya'ni algebra qoidasi bo'yicha. Demak, ishorasiga qarab turib, bu yerda sonlar kelib chiqadi. Qolgani endi arifmetika bilan yakunlanadigan narsalar. Demak, ikkinchi, uchinchi tartibli, n-chi tartibli determinantlar to'g'risida gapirganda shunga aytishimiz kerakki, demak, satrlar tushunchasini kiritdik, bosh diagonal, ustunlar tushunchasi va yuqori tartibli 4-chi, 5-chi va hokazo yuqori tartibli determinantlar quyi tartibli determinantlarga, ya'ni 2-chi, 3-chiga keltirib hisoblashni nima qildik? Tushunib oldik. Davom etamiz. Qadrli talabalar, o'sha matn ko'rinyapti, tovushim eshitilyapti, to'g'rimi sizlarga? Endi mana keyin endi mana 4-chi tarifni ko'raylik. Demak, gorizontal joylashgan sonlar satrlaridan gorizontal joylashgan sonlar satrlarni tashkil qiladi, vertikal joylashgan sonlar esa ustunlarni tashkil qiladi deyiladi. Mana bu to'g'risida gapirib ketdim, mana ta'rif ham beryapmiz. Demak, satr ham tushunarli, esimizda saqlab qolamiz, ustun ham tushunarli, ustunlar ham. Demak, vertikal joylashgan chiziq da joylashgan bo'lsa bu ustun bo'ladi. Gorizontal bu satr bo'ladi. Endi haligi o'sha determinant elementlarini ikkita quyi indeks bilan ifodalar juda qulay bo'ladi. Masalan, birinchi indeks i bo'lsa bu i-chi satr elementi bo'ladi. Ikkinchi indeksini j deymiz, mana j bo'ladi. Bu j ustunini ko'rsatadi. Demak, a i j deb
bozadigan bo'lsak a i j, demak i-inchi satr j-inchi ustun elementi deb qararmiz. Masalan, mana a 3 4. Demak bu qanaqa element bo'ladi? A 3 4. 3-chi satr 4-chi ustunda joylashgan. To'g'rirog'i shu 3-chi satr va 4-chi ustuni kesishmasda joylashgan. Bu bizga baribir bu qulay beradi. Demak a 3 4 siz bu qanaqa element bo'ladi? 3-chi satr 4-chi ustuni joylashgan. Demak 1-chi o'rindagi element son nimaga javob berar ekan? Satr nomerga javob berar ekan. Xo'p, endi agar indekslari bir-biriga teng bo'lsa, mana a 1 1, a 2 2 va hokazo a n n bo'lsa, bu elementlar joylashgan elementlar bosh diagonal deyiladi. Bu to'g'risida men gapirdim. Demak, bosh diagonal elementlarda indekslar bir-biriga teng bo'ladi. a 1 1, a 2 2 va hokazo. Endi determinantni son qiymatini topish determinantni hisoblash deyiladi. Demak, determinantni hisoblay deganda o'sha determinantni son qiymatini topishni tushunishimiz kerak. Endi determinantni son qiymatini topayotgan paytimizda, ayniqsa yuqori tartibda determinantlarni topayotgan paytimizda uni xossalaridan foydalanishga to'g'ri keladi. Chunki yuqori tartibli determinantlar hisoblash ancha murakkab. Mana hozir o'zi 3-chini ko'rdingiz, ancha bir daraja murakkabroq 2-chiga qaraganda. Shuning uchun bu yerda determinantlarning asosiy xossalarini ko'rib chiqamiz. Determinantlar asosiy xossalarini ko'rgandan keyin o'sha xossalar yordamida buni hisoblash ham ancha osonlashadi. Asosiy xossalarni davlat ko'ramiz. Xo'p, asosiy xossalari demak, birinchisi determinantni satr elementlarini ustun. Ustun elementlari esa satr qilib yozilsa, uni qiymati o'zgarmaydi. Bu nima degan so'z? Qarang. Berilgan determinantda u nechinchi tartibli bo'lishidan qat'i nazar, barcha satrlarni, barcha satr elementlarini ustun elementlari deb yozamiz. Barcha ustunlarni satr, ya'ni satrlar bilan ustunlarni almashtiramiz. Mana masalan, birinchi satrni nechta elementi bo'lsa, shuni olamizda, birinchi satrni hamma elementini olib, birinchi ustun qilib yozamiz. Ikkinchi satrni ikkinchi ustun, uchinchi satrni uchinchi ustun qilsak, yangicha joylashgan raqamlik ifoda hosil bo'ladi. Ya'ni o'sha tartibli determinant hosil bo'ladi, faqat elementlari boshqacha joylashgan. Ana shunaqa paytda uni qiymati o'zgarmas ekan. Haligi qoida bilan hisoblasangiz, qiymati bari o'zgarmas ekan. Ya'ni bundan aytish mumkinki, barcha satrlarini ustunlari bilan almashtirsak, determinantning qiymati o'zgarmaydi. Buni bevosita isboti o'shani hisoblashdan, o'sha yangi berilgan determinantni va hosil bo'lgan determinantni qiymatini hisoblash orqali buni bunga ishonch hosil qilish mumkin. Mana bu yerda shuni aytilgan xossamizga doir mana fikr berilyapti. Masalan, birinchi e'tibor bersangiz, birinchi satrda A B joylashgan, ikkinchi satrda C D. Biz olyapmizda birinchi satrni birinchi ustun qildik mana A B. Ikkinchi satrni ikkinchi ustun qildik C D. Mana shu ikkala determinantni qiymatlarini hisoblasangiz, ular bir xil bo'ladi. Masalan, ikkinchi tartibli determinant uchun bu murakkab emas. Masalan, A da minus B C bo'lishi kerak. Mana qiymat A da A ko'paytiruvda minus B C. Bu ham xuddi shunaqa. Shuning uchun bu yerda mana ko'ryapsizlar, endi 3-chi tartibda ham xuddi shunaqa. Mana birinchi satrimizni oldikda birinchi ustun bajardik. Birinchi ustun almashtirib yubordik. Ikkinchi satrni ikkinchi ustun qildik. Uchinchisini uchinchi ustun qildik. Buni qiymati bilan buni qiymati bir xil. Buni o'sha isbotla hisoblash orqali bemalol ishonch hosil qilish mumkin. Ikkinchi xossasi. Agar determinantni bitta satr elementlari nollardan iborat bo'lsa, bunda determinant nolga teng bo'ladi. Demak, determinantda ahamiyati yo'q. Qandaydir bitta satr yoki ustun elementlari nollardan iborat bo'lsa, o'sha determinant qiymati nol bo'ladi. Buni bemalol isbotlab ko'rsatish mumkin. Mana bu yerda ko'ryapsizlar. Mana bu misolimizda ikkinchi satr elementlari nol. Demak, buni qiymati nol. Hisoblasangiz kelib chiqadi. Mana bu determinantimizda 3-chi ustun nol. Bu ham qiymati ustun. Demak, odatda adabiyotlarda, ba'zi adabiyotlarda biz ham shundan foydalansak bo'ladi. Satr va ustunlarni bitta so'z bilan, umumiy so'z bilan ishlatiladi, qatorlar deb. Demak, ixtiyoriy qator, biror bir qatori nollardan iborat bo'lsa, determinant. Ixtiyoriy bir tartibli determinant nollardan iborat bo'lsa, o'sha determinantning qiymati nolga teng bo'ladi. Mana shuni eslab qolsak bo'ladi. Xo'p, 3-chi xossamiz. Determinantni ikki satr o'rnini almashtirib yozilsa, hosil bo'lgan determinantning qiymati dastlabki determinant qiymatiga qarama-qarshi ishoraga son bo'ladi. Ya'ni buni soddaroq aytish mumkin, yuqorida aytganimizdek, qator ko'rinishda. Demak,
determinanti ixtiyoriy ikkita qatorlarni o'rnini almashtirsak, uning qiymati o'zgaradi. Uning qiymatini ishorasi o'zgaradi. Demak, ixtiyoriy ikkita qator deganda shuni tushunishimiz kerakki, qadrli talabalar, masalan, satr bilan satrni o'rnini almashtiramiz. Masalan, satrni olib, ustun bilan almashtirmaymiz. Unda noto'g'ri chiqadi. Masalan, 5-chi tartibda determinant bo'lsa, 5-chi ustun bilan 3-chi ustunni o'rnini almashtirish mumkin. Yoki 1-chi satr bilan 5-chi satrni. Tushuntira oldimmi? Shu qatorlar deganda o'sha mos nomerlik satr bo'lsa satr, ustun bo'lsa ustun. O'shanda almashtirsangiz, determinantni qiymatini faqat ishorasi o'zgaradi. Masalan, 1-chiniki -10 bo'lsa, uniki -10 bo'ladi. Ya'ni qatorlarni ixtiyoriyda qatorni parallel qatorlar desa ham bo'ladi, o'rnini almashtirish natijasida determinantni qiymati ishorasini o'zgartiradi. Xo'p, 4-chi xossa. İkide bir xil qatorga ega bo'lgan determinantning qiymati 0 ga teng. Demak, biror-bir tartibli determinantda ikkita qator elementlari bir xil bo'lsa, ya'ni aynan bir xil bo'lsa, buni qiymati nima bo'ladi? 0 ga teng bo'ladi. Mana masalan, 2-chi satrning determinantda qanday bo'lyapti? 1-chi satr bilan 2-chi satr bir xil mana. AB. Bir xil mana. İkkita 1-chi satr va 2-chi satr bir xil. Demak, buni qiymati 0 bo'ladi. 3-chi tartibli mana determinantda e'tibor bersangiz, 1-chi satr bilan 3-chi satr bir xil. Mana 1-chi satr bilan 3-chi satr bir xil. Demak, qiymatini hisoblamasdan 0 qo'yish mumkin. Mana shunaqa paytlarda mana o'zingiz ko'ryapsiz, masalan, yuqori tartibli determinant, xususan 3-chi tartibli determinantda biz uni qiymatini hisoblamasdan turib bemalol 0 deb yozib qo'yishimiz mumkin. E'tibor bersangiz. Mana bizga uni o'sha yengilligi bo'lyapti, xossani. Agar shu xossani bilmasak yoki ishlatmasak, biz bu yerda nima qilamiz? Bu yerda 6 ta sondan iborat bo'lgan sonlarni hisoblab chiqishimiz kerak. 3 tasi musbat, 3 tasi manfiy, har biri o'sha sonlarni 3 ta sonni ko'paytmasi ancha hisob-kitob bajarishga to'g'ri keladi. Mana shunday, demak, xossalarimiz bizga o'z paytida yordam qiladi. Endi 5-chi xossaga o'tamiz. Agar determinantda ixtiyoriy satr elementlarini biror o'zgarmas kasonga ko'paytirilsa, u holda determinantni o'zi ham songa ko'paytiriladi. Demak, bizga biror bir determinant berilgan bo'lsa, uni biror bir qatorni olsak, demak, satr yoki ustun degan qator deymiz, o'shani olib turib, biror bir kasonga ko'paytirsak hamma elementini. U holda bu narsa o'sha determinantni qiymati ham mana shunga ko'paytirilishiga ekvivalent bo'ladi. Mana masalan deylik, mana bu 2-chi tartibli determinantda mana shuni ko'ryapmiz. Mana masalan deylik, bu yerda o'ng tomondan boshlasak, mana bizga mana bu kimdir qo'l ko'tardi, ichkilik, savol bormi? Xo'p, davom etamiz. Demak, mana o'ng tomondan boshlasa 2-chi tartibli determinant mana A B turibdi, C da turibdi. Endi chap tomonimizda mana shu 1-chi satrda lambda ko'paytiruv A, lambda ko'paytiruv B turibdi. Ya'ni mana shu 1-chi satr elementlari, 1-chi satr elementlari lambda songa ko'paytirilgan bo'ladi. Bu nimaga teng deyapmiz? Bunaqa sharoit agar o'sha 1-chi satrni lambda ko'paytirsak, bu mana shu determinantning qiymatini, mana determinant qiymati lambda ko'paytirilganiga teng. Buni endi boshqacha tushuntirsak ham bo'ladi, sizga qulay turib. Agar birorta determinantni biror bir qatorida umumiy ko'paytiruvchi bo'lsa, o'sha umumiy ko'paytiruvchini determinant belgisidan tashqariga chiqarish mumkin. Mana masalan, mana shu yerda 1-chi satrda, 1-chi satrda lambda bor, umumiy ko'paytiruvchi tashqariga chiqib bordi. Mana bu keyingi misolga e'tibor bersangiz, bu yerda 3-chi tartibli determinant. 3-chi tartibli determinant, bu yerda mana e'tibor bersangiz, 2-chi satrda, 2-chi qator, 2-chi satrda x ko'paytiruvchi bor, umumiy, hammasida bor. Buni chiqarib yuborsangiz bo'ladi. Demak, mana shu xossamizni, demak, qanaqa qilib aytish mumkin? Ikki xil tushuntirish mumkin shu 5-chi xossani. Demak, agar determinantni biror bir qator elementlarni biror bir songa ko'paytirsak, uni qiymati mana shu songa ko'payadi. Bu bitta variant mohiyati bo'yicha. Xuddi shu mohiyatni ikkinchisi ham beradi. Boshqacha qilib aytsak shu xossani. Agar determinantni biror bir qatorida umumiy ko'paytiruvchi bo'lsa, o'sha umumiy ko'paytiruvchini tashqariga chiqarish mumkin. Mana. Tashqariga chiqarish mumkin. Demak, bu ham juda qulay, bu ham juda qulay. Keling, mana shu umumiy holda mana endi misollarga o'tib qaraymiz. Mana bu yerda e'tibor bersangiz, mana 10-14 birinchi satrda 15-28 lik nimalarimiz bor. Elementlik, ya'ni hadlik ikkinchi satr determinant bor. Birinchi satr, birinchi ustunga e'tibor bering. Umumiy ko'paytiruvchi sifatida 5 bormi? Ha, 5 bor. Chiqarsak bo'ladi. Demak, birinchi ustunda 5 ko'paytiruvchi bormi? Uni chiqarib yuboramiz. 5 chiqib ketdi. O'rnida nima qoladi?
Albatta buni tarkibida mana 5 chiqsa 2 va 3 qoladi. Xo'p, keyin yozmoqchi bo'lsak, ikkinchi ustunda ham umumiy ko'paytuvchi bor ekan. 14, 14 ni chiqarib yuboramiz. Bunda 1, bunda 2 qoladi. Shunda mana bu ikkinchi tartibli determinantimizni elementlari soddalashyapti ancha. Ancha soddalashyapti. Oldida ko'paytuvchisini 70 bo'ladi, bu yerda hisob kitob oson bo'lib, ancha nisbatan sodda hisob kitob bo'ladi. Ya'ni umumiy ko'paytuvchini tashqariga chiqarish hisobiga ishimiz ancha soddalashadi. Endi mana bu yerda yozib qo'yilyapti, bu yerda birinchi ustundan 5 ni, ikkinchi ustundan 14 ni determinant tashqariga chiqarib, ko'paytuvchi sifatida chiqardik. Endi bu o'sha haliga men aytgan 5-chi xossaga mos keladi. Endi 6-chi xossa, 6-chi xossa agar biror determinantni ikkita satr elementlari proporsional bo'lsa, bunday determinant 0 ga teng bo'ladi. Endi proporsionallikni bilasizlar, ikkita qatori proporsional bo'ldi degan so'z biror bir ko'paytuvchi umumiy ko'paytuvchiga farq qilsa. Mana masalan, mana bu misolda shu qoidani tushuntiradigan bo'lsak, mana ikkinchi tartibli determinantimiz ikkita satr, ikkita ustuni bor. Birinchi satr A va B. Ikkinchi satrimiz A ko'paytirilgan lambda ko'paytirilgan A va lambda ko'paytirilgan B. Ya'ni bu ikkinchi satr qanday hosil bo'lyapti? U birinchi satrni lambda ga ko'paytirishdan hosil bo'lyapti. Birinchi satr bilan ikkinchi satr bu yerda nimalar proporsional bo'ladi. Proporsionallik koeffitsienti lambda. Chunki ularning nisbati o'zgarmas son bo'ladi. Demak, proporsional. Shuni qiymati 0 bo'lar ekan. A qayerdan kelib chiqadi? O'sha yuqoridagi xossalardan. Birinchi navbatda umumiy ko'paytuvchi bo'lganchi lambdadan chiqarib yuboramiz. Mana ikkinchi satrdan. Unda AB, ABL, ya'ni bir xil qatorlik, bir xil qatorlik nimalar hosil bo'ladi? Determinantlar hosil bo'ladi. Determinantni qatorlari bir xil bo'lsa, yuqorida ko'rdik. Buni qiymati 0 ga teng, demak, bu yerda 0 kelib chiqadi. Xuddi shunga o'xshagan 3-chi tartibli determinant to'g'risida ham gapiradigan bo'lsak, mana bu yerda 1 2 3 4 5 6 3 6 9. Bu yerda e'tibor bersak, mana bu yerlardan umumiy ko'paytuvchi, lekin 3-chi qatorda bor. 3ni chiqarib yuborsak bo'ladi. 3ni chiqarib yuborsak bo'ladi, mana. 3 chiqib ketsa 1 2 3 qoladi. Endi e'tibor bersangiz, mana shu chiqqan paytda birinchi satr bilan uchinchi satr bir xil bo'lib qoladi. Shuning natijasida, demak, satrlar bir xil bo'lganicha uning qiymati nima bo'lib, natija 0 ga teng chiqadi. Xo'p, endi 7-chi 7-chi maga o'tamiz. Xossaga o'tamiz. Endi 7-chi xossa quyidagicha bo'lyapti. Agar determinantni biror bir satr, demak satr deganda qator deb tushunishimiz kerak. Demak qator deganda yoki satr yoki ustun. Demak determinantni biror qator elementlari ikkita qo'shiluvchini yig'indisidan iborat bo'lsa, u holda bu determinant shunday ikkita determinantni yig'indisiga teng bo'ladiki, yangi determinantlarni o'sha satrdan boshqa satrlari berilgan satrlar bir xil bo'ladi. O'sha satrlarda bir safar birinchi qo'shiluvchi, ikkinchi safar ikkinchi qo'shiluvchi ishlatiladi. Mana masalan, 7 mana bu ikkinchi satr determinantini qaranglar. Mana shu yerda birinchi satr elementlari qo'shiluvchidan iborat, mana qarang. Ikkita qo'shiluvchisi bor. Demak, mana shunaqa ikkita qo'shiluvchi bo'lsa, shu determinant ikkita determinantni yig'indisi shaklida yozsa bo'lar ekan. Mana shu qo'shiluvchi qatnashgan birinchi satrdan boshqalari bir xil bo'ladi, mana CD, CD. Mana bu o'sha yig'indi ko'rinishda berilgan satrni elementlari birinchisida birinchi qo'shiluvchi, ikkinchisida ikkinchi qo'shiluvchi turadi. Mana shu joyi bor. Qarang, mana demak, A plus X idi. Demak, birinchisida A qolyapti, ikkinchisida X. Keyingisi B plus Y idi. Demak, B plus Y. Mana, demak, mana bu determinantni hisoblashda, mana ikkita determinantga olib kelish mumkin ekan. Endi bu narsa har qanday tartibli determinantga ham xos. Mana 3-chi tartibli determinantni ham e'tibor bersangiz, mana 2-chi satr elementlari yig'indidan iborat. Qolganlari oddiy sonlar. Demak, bu ham ikkita o'sha tartibli determinantlar bo'ladi. Birinchi satr bilan 3-chi satr o'zgarmaydi. 2-chi satrda yig'indi bo'lgani uchun birinchisida mana 4 5 6, ikkinchisida x, y, z bo'ladi. Bo'ladi, demak, hisoblab, mana uni hisoblab bemalol hisoblash mumkin. Xo'p. Endi mana 8-chi xossasini ham ko'rsak, keyin ozgina yana bir fikr qilib, ozgina nima deydi, tin olib, nafas olamizda, keyin yana fikrimizni davom ettiramiz. 8-chi xossasi, chunki bu 8 ta xossasi bir tipdagi xossalar, 9 10-chi xossasiga yana boshqa tushunchalar kerak bo'ladi. 8-chi xossa. Agar determinantni satrlardan biriga, demak satr deganda qator deb tushunishimiz mumkin, qatorlardan biriga boshqa qatorni mos elementlarni biror songa ko'paytirib qo'shilsa, determinant qiymati o'zgarmaydi. Mana shunisi juda muhim. Xossalardan bittasi uni ko'rinishini soddalashtirishga yordam beradi. Mana e'tibor bering. Ixtiyoriy determinantni biror bir
qator elementlariga boshqa qator elementlarni biror bir o'zgarmas songa bitta songa bir xil songa ko'paytirib qo'shilsa determinantning qiymati o'zgarmaydi. Bu juda qulay. Xossa bu juda bir qulay xossa u determinantlarning shaklini soddalashtirishga yordam beradi. Mana. Mana masalan deylik, ikkinchi tartibli determinantda shuni agar fikrini gaplashadigan bo'lsak, mana AB va CD li ikkinchi tartibli determinant. Demak, nima qilinyapti? İkinci satırga, ikinci satırga. Birinci satırın elementleri lambda kubetro koşuluyordu. S'ge koşuluyordu, lambda kubetro A. D'ge koşuluyordu, lambda kubetro B. Ana, demek ne oluyordu? Determinant ne farklıyordu? İkinci satır elementleri, birinci satır elementlerini lambda kubetro koşuyordu. Ve hasılma da yaptı, neticede de yaptı. Determinant kıymeti uzgarmaydı. Demek bana bu determinant kıymeti müngeti. Yoki mana 3-chi tartibli determinantni shuni ko'radigan bo'lsak, bu yerda ham e'tibor bersangiz, 3-chi qator satriga, 3-chi satriga yoki 3-chi qator desa bo'ladi, 2-chi qator, 2-chi qator lambdaga ko'paytirib qo'shilyapti. Qolganlari o'zgarmayapti, faqat 3-chi qator o'zgaryapti, 3-chi qator satrimiz unga 2-chi qator elementlari lambdaga ko'paytirib qo'shilyapti. Buni qiymati bilan buni qiymati bir xil. Xo'p. Satırlar üçün aytilgan barcha xossalar üstünler üçün ham o'rinli bo'ladi. Yani satır sözü o'rniga üstün yazılsa ham xossa bajariladi. Endi ben bu to'g'risida yuqorida aytib ketdim. Bu to'g'ri gap. Satırlarga nima deyilgan bo'lsa üstünler ham şu fikirde ishlatiladi. Ular teng huquqli. O'shaning uchun ularni bir-biridan ajratmasdan, bir-birimizga o'zimizga murakkablashtirmaslik uchun men qator degan tushunchani kirdim. Demak, qator bu nima ekan? Yoki satır yoki üstün. Demek aytilgan xossalar qatorlar uchun o'rinli. Hop, nima savol bormi kimdadir? Odiljon Jabboribdi. Endi mana Odiljon Jabborib poydni ruku debdi-da, o'shani so'rayapman. Odiljon Jabboribda savol bormi? Hop. Endi bo'lsam qadrli talabalar, shuni bir tushunishimiz kerakki, Odiljon Jabborib degan talabamiz, sizda mana qo'lni ko'tardingiz o'sha ma bo'yicha, Zoomda ko'rinib turadi-da. Savolingiz bormi? Domla, menda savol bor. Eshitaman. O, alel, birinchi ustun nimasiga satriga ko'paytiryapti-yu lambdani. Aha. Keyin qo'shyapti. Xo'p. Nima uni foydasi bor, nima bir osonligi bor uni? Ha. Bu hozir biz nazariyani o'rganyapmiz, nazariyasi narsa, lekin uni foydasi juda katta. O'sha satrlardagi ifodani, ko'rinishini soddalashtiradi. Mana faraz qilingki, mana shu yerda mana bu 1 2 3 lar emas, katta sonlar turibdi, murakkab sonlar. Siz o'shani kerakli biror bir raqamga ko'paytirish orqali mana bu yerdagi element, mana bu 3-chi satrda bitta yoki ikkitasini masalan 0 ga aylantirishingiz mumkin. Bir safar. Keyingi safar 1-chi satrdan foydalanib yana qo'shib turib, buni yana 2-chi elementni 0 ga aylantirishingiz mumkin. Ya'ni siz kerakli songa ko'paytirib, kerakli qatorga qo'shish orqali o'sha sizni qiziqtirgan qatorda elementlarini ko'p qismini kerak bo'lsa bittasidan boshqa hammasini 0 ga aylantirishingiz mumkin. 0 ga aylantirish lambdadan farqi yo'qmi? Qaysi songa ko'paytirish farqi yo'qmi? Yo'q, yo'q. Lambda o'zgarmas son, o'zgaruvchi son desa ham bo'ladi. Son qandaydi son. O'zgarmas son. Bir xil bo'lsa bo'ldi. Siz bu yo'l bilan masalan elementlarni 0 ga aylantirishingiz mumkin. 0 ga aylantirsa keyinchalik mana ko'ramiz, o'sha yuqori tartibli determinantlarni hisoblash oson bo'ladi. Shaklini. Mana masalan faraz qilaylik. Misol uchun mana shu difference naqa bizda endi hozir tenglamalar sistemasini yechganda ham bundan foydalansa bo'ladi-da. Mana 7 8 9 da koeffitsentlar. 3 ta noma'lumni koeffitsentlari. Siz agar ikkitasini 0 ga aylantirsangiz, 3-chi tenglamada bitta noma'lum qoladi. X3 masalan. Undan X3 topib olib, oldinga qo'yib, qolganlarni ham topishingiz oson bo'lishi mumkin. Mana masalan shu maqsadda bitta misol sifatida keltiryapman. Buni 0 ga aylantirish uni hisoblashni osonlashtiradi. Ayniqsa yuqori tartibli determinantlarda. Mana hozir 1 minutdan vaqt kam qoldi deyapti Zoom. Zoomni qoidasi bo'yicha biz hozir chiqib ketishimiz kerak va qaytib yana kirishimiz kerak. Chunki 40 minutdan ortiq bizga vaqt bermaydi. Men hozir chiqib ketaman, konferensiyani tugataman va qaytib yana kiramiz va fikrimizni davom ettiramiz. Zoomni talabi shunaqa, qadrli talabalar. Xo'p, rahmat domla. Xo'p, rahmat.